Assalomu alaykum, Yubor obunachilar. Navbatdagi videolikimiz Urganch tuman markaziy raycentrida yangi qurilgan binosi birinchi qatimda hamma sharoitdagi ikki xona kvartal ijara chiqibdi. Oshxonasidan videolikni obzor qilsak, уголок, minusda ajoyib холодильник imiz, kir mashinalarimiz ham bor ekan, gaz plitamiz, котёл lar ham bor, obunachilar. Benimizda rafaelimiz ekan, led oynalar, bo'limizda yana vannamiz, unitazlarimiz bor ekan. Faqat oyna qo'yiladi, obunachilarimiz. Bu tomonga kelsak, спальня miz, yana yurishlar mumkin. Oynamizda jalyuzalarimiz ham bor ekan. Odam yashamay, endi ijara berib turar ekan. Endi mehmonxonaga kuzatib o'tsak. Mehmonxonamizda pardalarimiz, konditsionerlarimiz bor ekan. Televizorlarimiz. Lokatsiyamiz, obunachilarimiz, основной birimiz endi Rossiyada dum chiroyli muhitida joylashgan ekan. Tuman shifoxonasi desak ham bo'ladi. Narx hozirgi kunda 3 million so'm, lokatsiyamiz Sherzod to'yxona desak ham bo'ladi. 99 074 46 41 bilan aloqa. Sog' bo'ling, omon bo'ling.